Range Rover Defender mashinasi ballon olib qo'yganmiz. Ko'rish mumkin, yaxshigina yirtilgan, бордюр tekkizib. Ballonimiz 22 размер da. Kechqurun rosa asxotda borku, shu borku. Kecha kechqurun chaqirdimda, yirtilib qoldi. Bir oy bo'ldi taqqanim. Keyingi hamma sharoit bor. Baraka topinglar, kecha kechqurun kelib qo'yib yuradigan qilib ballon taqib ketdilar. Nomerlari скрин qilib qo'ysanglar, kechqurun birda chaqirsanglar ham брат uyg'onadi. Havo bosimi to'g'ridan oshdi. Mana ballonni tepa tarafidan ko'rinishi, tashqari tarafidan umuman hech qanaqa shisha, deformatsiya joyi yo'q. Xudo xohlasa, bu ballon yana ancha xizmat qiladi. Sizlarga shunaqa servis, sifatli servislardan kerak bo'lsa, kino servis aloqa bo'lsa, xudo xohlasa, borib ishlarni joyida sifatli qilib, generatorlarni qilib beramiz.